tiriklikning o'zi o'zi bir nima kimga hayot qiyin kimga ziyofat ishongan do'stingi qilsa xiyonat qani mehr do'stlar ay qani oqibat ishongan do'stingi qilsa xiyonat qani mehr do'stlar ay qani oqibat quloq soling do'stlar ushbu nidoga oqibat qolmadi ota bolaga quloq soling do'stlar ushbu nidoga oqibat qolmadi ota bolaga sag'rohi to'ldi jumla jahonga qani mehr do'stlar ay qani oqibat sag'rohi to'ldi jumla jahonga qani mehr do'stlar ay qani oqibat Ha, adashmayapsizlar. Adashmayapsizlar. O'sha To'ra Xofiz internet, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda ma'lum va mashhur bo'lgan, hammani qalbidan o'rin egallayotgan, hammani diqqatini tortayotgan o'sha o'zimizni Surxonlik Qiziriq tumanidan tashrif buyurgan To'ra Xofiz. Albatta, xush kelibsiz. Sizni ko'rib turganimiz juda ham xursandmiz, shodmiz, mamnunmiz. Hozir albatta televizor orqali tomosha qilib, mana bu To'ra Xofizmi?
Bunu internette mi kurgandı ya? Diye fikirler kurgan bu acayip emas. Biz sizin o internet tarmoqları orqali kuzatdik. Sizin o umuman ijodingizga mehr uyg'ona boshladi. Barcha kuzatuvchilar tomonidan. Sizga taklif qilishdan oldin do'st, ona, mehr kabi taronalaringizni ham tinglab eshitdik va bilasizmi, eng ko'p taronalaringizda pand nasihat asosida ma'noli so'zlar jam bo'lgan. Dastlab mana shu haqida gapirib bersangiz. Endi hozirgi paytda kerak mavzular. Ana sa farzandlarimizning tarbiyasiga ko'p insonlarning tarbiyasiga to'ylarda borib qo'shiq aytamiz, boshqa qilamiz, ijtimoiy tarmoqlarda mana ko'rinib turamiz. Bu mavzular kerak mavzu. Shuning uchun ota-onalarimizni maqtaydigan, ular qanchalar maqtasa kam. Shuning uchun mana shu mavzuda ko'proq qo'shiqlar aytamiz. Baribir ham endi sizni yoshingizga mos yo'nalish bu. Haqiqatan ham inson baribir ham sog'inadi-da mana shu taronalar, jonli ijro. Pat nasihat shu yo'nalishda. Hozir to'g'risini aytay, endi qaysi ma'noda balkim tanqid qilayotgandirman. Hozirgi taronalarni eshitishga hech toqatim yo'q, to'g'risi. Shaxsan menda shunaqa. Balki boshqalarda ham shunday bo'lishi mumkin. Lekin mana bunday, hozir mana oqibat taronani inobatga oladigan bo'lsak, eshitganingiz sari sizni qandaydir bir fikrlashga, chuqur o'ylashga, albatta. Menda shundaymikan, men to'g'ri ish qilyapmanmikan degan fikrlarni uyg'otishga harakat qiladigan taronalarda bo'ladi. Shunchaki ham maza qilasiz ham, o'zingizga kerakli bo'lgan xulosa ham chiqarib olasiz haqiqatan ham. Juda ham bir yaxshi yo'nalish deb o'ylayman. Men bundan xursandman. Siz hozir internet tarmoqlari orqali ham mana taronalar taqdim etyapsiz. Bu qaysi ma'noda tarbiya vazifasini ham o'taydi. Xuddi shunday. Tinglovchiga, eshituvchiga. Va bilasizmi, qo'shiq yaralishi, musiqa va ijro. Siz aynan mana shu uchalasini mukammal bo'lishi uchun nimalarga e'tibor berasiz? Endi biz aslida bu kasb egasi emasmiz. Aslida maktabda o'qituvchi bo'lib ishlaymiz. Yoshligimizdan san'atga qiziqib qo'shiq aytib kelganmiz. Ustozlarimiz Ortiqxo'ja jon ustozlarimizning qo'shiqlarini aytib katta bo'lganmiz. Qushlarga taqlid qilganmiz. Qushlarga bo'lgimiz kelgan, lekin nima deydi? Alloh aytgani bo'lar ekan. Bizlar mana qo'ldan kelgancha qo'shiq aytib yuribmiz, xalqimizning xizmatlarida yuribmiz. Qo'limizdan kelgancha qo'shiqlar yaratyapmiz. Biroq eshitadimi yo'qmi deb boshida xavotir bo'lganmiz. Keyin mana shunday yaxshi mavzularda qo'shiq yaratganimiz uchun keyin odamlar eshitgani uchun mana shu davom ettirganmiz. Endi odatda to'g'ri aka, birov eshitishi uchun qo'shiq qilinmaydi. Bari lekin ijodkorda, o'sha ijrochida bari xavotir bo'ladi. Qanday bo'lar ekan? Elga manzur bo'larmikan deb. Deydi-yu, lekin uni ichidagi qobiliyat, o'sha yurakni urishi, nima deydi, qaysi ma'noda shijoat uni tinch qo'ymaydi va ijroni qiladi va natijada kerakli o'zini bahosini beradi. Hozir teletomoshabinlarimiz ichi yonayapti, qiziqyapti ular ham. Qani bugun nima eshitamiz yana deya. Qaysi taronani aytib beramiz? Endi ko'proq shoir Sayfi Qumqo'rg'onning shoir Sayfining she'rlariga murojaat qilamiz. Mana hozirgi birinchi aytgan oqibat qo'shig'imizni ham Qumqo'rg'onlik shoir Sayfi yozgan. U kishining ko'plab ota-onalar haqida, do'st haqida yozgan she'rlari ko'p. Endi do'stimiz bor, Shodman Baxshi. Baxshi. Yaxshi tanaymiz. U kishining tug'ilgan kunlariga borganimizda bitta she'r berdi. Do'stim, bir qo'shiq qilib ko'ringchi, qo'lingizdan keladimi yo'qmi? Buni ham bir harakat qilib ko'rdik. Hozir mana aytib beramiz. Manzur bo'ladigan umiddamiz. Bo'ladi degan umiddamiz. Keling, albatta, qani. Nima qilsang rozi qilgin otangni, ko'ngli ketsa so'yib bergin bo'tangni. Hech bildirma agar cheksang istamni, otang davri bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Parvarish aylagin mehriboningni. Yig'lasa kuydirar istixoningni. Hech qachon ranjitma onajoningni. Onang mehri bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Jigitga tog'a ham bir qo'rg'on bo'lar. Tog'a rozi bo'lsa iqboling kular. Tog'ali jigitdan dev ham jig'lar. Bunday suyanch bo'lg'ay, bo'lmag'ay. Xolada enaning do'stlar isi bor. Shu sabab xolani so'kmas esi bor. Kim uni xo'rlasa elning qasdi bor. Checha xolangda ham bo'lg'ay, bo'lmag'ay deb yozgan. Keling, buni qo'shiq qilib aytib beramiz. Qani ketdik. Ketdik.
nima qilsang rozi qilgin otangni ko'ngli ketsa so'yib bergin botangni nima qilsang rozi qilgin otangni ko'ngli ketsa so'yib bergin botangni hech bildirma agar cheksang istamni otang davri yana bo'lg'ay bo'lmag'ay otang davri yana bo'lg'ay bo'lmag'ay ey parvarish aylagin mehribonimni yig'lasa kuydirar istixonimni ey hech qachon ranjitma ona jonimni ona mehri yana bo'lg'ay bo'lmag'ay onang mehri yana bo'lg'ay bo'lmag'ay ham jig'lar bunday suyanch yana bo'lmay bo'lmag'ay bunday suyanch yana bo'lmay bo'lmag'ay ey xolada inaning do'stlar isi bor shu sabab xolani so'kmas esi bor ey kim uni xo'rlasa elning qasdi bor checha xolangdayin bo'lmay bo'lmag'ay Çeçe halen deyin, bulay bulmalan. Kelganda uying to'ladi Og'am deb bag'riga seni oladi Ey qidirib kelganda uying to'ladi Og'am deb bag'riga seni oladi Ey qanchalar mehribon xudo biladi Amma inangdayin bo'lg'ay bo'lmag'ay Amma inangdayin bo'lg'ay bo'lmag'ay umringni xudodan tilab turadi farzandlaring ko'rsa silab turadi ey kerak bo'lsa agar jonim beradi singlingday mehribon bo'lg'ay bo'lmag'ay singlingday mehribon bo'lg'ay bo'lmag'ay Qachon ranjitma og'a jonimni mehribon qadirdon aka joningni akangdan ayama shirin nonimni Akangdan ayama shirin nonimni Akangday mehribon bo'lay bo'lmag'ay Akangday tayanching bo'lay bo'lmag'ay Ey xotin ketkazadi yurak shirini Ketga
turmushga chiqarmaydi oilam sirini. Ey xotin ketkazadi yurak kirini. Chetga chiqarmaydi oilam sirini. Ey mard odam xurlamas olgan yor. Yana senga imkon bo'lay bo'lmalay. Yana senga imkon bo'lay bo'lmalay. Bergan ne'matlaringni qoshimda suyangan qanotlaringni ey tarbiya aylagin farzandlaringni yana senga imkon bo'lay bo'lmalay yana senga imkon bo'lay gap bo'lishi mumkin emas. Biroz til olamiz, biroz dam olamiz. Shu narsaga mazza qilyapmiz.